O'zbekiston Respublikasining ayni damda Rossiya Federatsiyasida bo'lib turgan fuqarolari diqqatiga. Siz o'z konstitutsion huquqlaringizdan erkin foydalangan holda mamlakatimizda start olgan saylov jarayonlarida faol ishtirok etishingiz mumkin. Bunda siz istiqomat qilayotgan hududga yaqin tashkil etilgan saylov uchastkasiga tashrif buyurib, o'zingiz munosib deb bilgan nomzodga ovoz bering. Sizning ovozingiz siyosiy partiyalar nomzodlari uchun hal qiluvchi ahamiyatga ega bo'lishi mumkin. Novosibirskdagi mamlakatimiz bosh konsulxonasi tomonidan tashkil etilgan ovoz berish uchastkalari quyidagi manzillarda 12 dekabrdan 18 dekabrgacha saylovchilar uchun ochiq. Amaldagi tartibga ko'ra saylov kuni o'z yashash joyida bo'lmaydigan saylovchilar, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatligiga ko'rsatilgan nomzodlarga muqim bo'lib turgan davlatlarda tashkil etilgan saylov uchastkalarida ovoz berishi mumkin. Demak, o'zingizni konstitutsion huquqingizdan foydalanib, mazkur jarayonlarda faol ishtirok etishni unutmang.